barchaga assalomu alaykum navbatdagi darsimiz 51 mavzu burchak va uning turlari endi burchak bu mana bitta to'rt chiziq hozir chizig'imiz Endi ko'rinyapti tamam. degan umiddaman ikkita to'rt chiziqni bitta nuqtada kesishtiradigan bo'lsak bular burchak deyiladi bu mana bu ko'rinishda işte. masalan olaylik aytaylik mana bu burchak to'g'rimi mana shu burchak bir tomoni belgilangan ikkita to'g'ri chiziq bitta nuqtada kesishgan qolganlari xullas burchak endi burchagimiz qanday turlari bor burchagimiz avvalo mana ko'rib turibsiz agarda mana bu to'g'ri chiziq mana ko'rib turibsiz birinchisi mana shuni olaylik bu to'g'ri chiziq bo'lsin bunisi esa -se, unga perpendikular xuddi mana shu holatda kesishadigan bo'lsa bular bu to'g'ri chiziqlar perpendikular bo'ladi hozir mana ikkita to'g'ri chiziqni kesishtiryapman bular perpendikular bir biriga perpendikular bo'lyapti endi agarda <coughs> agarda mana bu holatda ikkita to'g'ri chiziq turadigan bo'lsa va bular o'zaro hech qachon kesishmaydigan bo'lsa qancha davom ettirmaylik ularni hech qachon kesishmaydigan bo'lsa bular parallel to'g'ri chiziqlar deyiladi endi to'g'ri chiziqlarni o'sha uchini birlashtirdik ko'rib turibsiz mana burchak hosil bo'ldi burchaklarimiz necha xil bo'ladi burchaklarimiz avvalo mana bittasini ko'rsatib o'tamiz avval to'qson gradusliksini ko'rsataylik mana bu to'qson graduslik burchak o'sha perpendikulyar ravishda kesishadigan bo'lsa to'qson graduslik to'qson gradus ostida kesishadi bular 90 gradusni esa biz mana bu tarzda belgilab qo'yamiz h burchagini burchagini to'rtburchak qilib belgilab qo'yamiz mana shu tarzda belgilab qo'yamiz bu 90 gradusligini bildiradi agarda agarda mana bu 90 gradusdan kichkina bo'ladigan bo'lsa u 90 gradusdan kichkina bo'lsa bo'ldi 1 gradus bo'ladimi 89 gradus bo'ladimi vaazo oralarida 90 gradus va 1 gradus orasida bo'lsa bu o'tkir burchak o'tkir burchakni burchagini yoy bilan mana bunda burchakni belgilab qo'yamiz doim qani tanlaylik xullas mana shu tarzda burchakni belgilab qo'yar ekanmiz bu bizda o'tkir burchak bo'ldi bu. endi to'qson gradusdan katta bo'lgan burchak mana shu to'g'ri to'g'ri chiziqqacha bo'lgan katta bo'lgan burchak bu 90 gradusdan to'g'ri chiziqgacha bo'lgan mana bu holatdagi burchak bizda o'tmas burchak deyiladi o'tmas burchagimizni mana bundoq qilib xullas yumaloq qilib belgilab qo'yar ekanmiz bizda biroz unukroq xullas o'tmas burchakni ham mana bilib oldik mana shundoq qilib xullas burchakligini bildirish uchun bu chiziqni to'g'ri chizib qo'yar qo'yarkanmiz xullas bu o'tmas burchak ekan endi agar bizda mana bu to'g'rit chiziqning o'zi bo'ladigan bo'lsa mana shu nuqta deb hisoblaylik bu markazi bo'lsin farqi yo'q qaysi joyda bo'lsa ham biz buni xo'sh liniya bilan hisoblaymiz biz buni yoyiq burchak deb ataymiz yoyiq burchak deb ataymiz yoyiq bursak, yoyiq burchak 180 gradusga teng bo'ladi <laughs> bu yoyiq burchak edi endi yani demak burchaklarning turlarini bildik ee, to'g'ri burchak to'qson gradusli burchak to'qson gradusdan kichkina bo'lgan burchak o'tkir burchak to'qson gradusdan mana bu yoyiq burchakkacha bo'lgan burchak to'qson gradusdan katta bo'lgan burchak o'tmas burchak yoyiq burchak esa mana bir yuz sakson gradusga teng bo'lgan burchak yoyiq burchak deb ataladi burchaklar xuddi mana shu tarzda ifodalaymiz ekan endi yana bitta narsa agarda bizda ikkita to'g'ri chiziq kesishdi işte. ikkita to'g'ri chiziq mana bundoq kesishdi işte. mana shu nuqtada kesishib işte. kes işte. turibdi agar bu kesishgan bo'lsa mana bizda hozir bitta tomonni belgilayman qaysi bilan ham mayli shu bilan yo'q shu bilan belgilaylik xullas qaranglar mana sichqoncha ko'rinib turgan bo'lsa sichqoncha mana shu tugma bilan bilanbor ekan mana bu tomon bilan mana bu tomonimiz ikkalasi bir biriga qarama qarshi tomonlar qarama qarshi burchaklar o'zaro teng bo'ladi agar bu tomon a bo'ladigan bo'lsa alfa burchak bu tomon esa betta burchak bo'ladigan bo'lsa ikkalasi har doim bir biriga teng alfa burchak o'ttiz gradus bo'lsa bta burchak ham o'ttiz gradusga teng endi mana bu yerda yana bitta sizlar uchun tushunarliroq bo'lishi uchun x burchak olaylikda bu tomondan y burchak olaylik x burchak bilan y burchagimiz ham har doim teng endi mana shu to'rtta burchakning yig'indisi har doim 360 gradusga teng bo'ladi har doim 360 gradusga teng bo'ladi A ikkita qo'shni burchaklar yig'indisi esa mana shu ikkita to'g'ri chiziq kesishidan hosil bo'lgan ikkita qo'shni burchaklar yig'indisi har doim 180 gradusga teng bo'ladi buni esingizda saqlang endi sizdan berilyapti agar alfa burchak masalan aytaylik qirq gradusga teng deb beriladigan bo'lsa alfa burchak qirq gradusga teng bo'lsa x burchakni toping deydigan savol bo'ladigan bo'lsa demak bilamiz ikkalasi e x a bolse, yani, ni bolse, demek, a ga qo'shadigan bo'lsak ya'ni ikkita burchakni qo'shni burchaklarini qo'shadigan bo'lsak bir yuz sakson gradusga teng demak a qirq de gradus bo'lsa bir yuz sakson gradusdan qirq gradusni ayirib tashlaymiz bizda bir yuz qirq gradus qoladi demak ksimiz bir yuz qirq gradusga teng bo'ladi va hokazo shu tarzda misollarni işte, ishlab mana shu burchak mavzusiga oid misollarni ishlab ko'raveramiz biz bilishimiz kerak bo'lgan ya, narsalarni yana bir eslatib o'taman to'g'ri burchak to'qson gradus o'tkir burchak to'qson gradusdan kichkina burchak o'tmas burchak to'qson gradusdan katta burchak yoyiq burchak bir yuz sakson gradusga teng burchak endi burchakning turlari edi endi ikkita ikkita to'g'ri chiziq kesishadigan bo'lsa vertikal burchaklar o'zaro teng mana b bilan a o'zaro teng yoki x bilan y o'zaro teng har doim ikkita burchak kesishidan hosil bo'lgan barcha burchaklar yig'indisi esa bir yuz sakson gradusga teng ikkita to'g'ri chiziq demoqchi edim ikkita emas nafaqat ikkita balki uchta to'rtta beshta to'g'ri chiziqlar kesishsa yani ham bitta nuqtada kesishsa ular hosil qilgan burchaklarning barchasini qo'shsak uch yuz oltmish gradusga teng bo'ladi qo'shni burchaklar yig'indisi agar ikkita to'g'ri chiziq kesishidan hosil bo'lgan qo'shni burchaklar yig'indisi bir yuz sakson gradusga teng va uning turlari mavzuimiz shu edi misollarni ishlaymiz testlarni ishlaymiz agarda misollardan muammo bo'ladigan bo'lsa agarda yana tushunmay qoladigan bo'lsangiz hech ikkilanmang men o'sha şey, 64 ta mavzuimizni tugatganimizdan so'ng e, bir 10 ta, kamida 10 ta, ya'ni 15 talik testdan 10 ta, bu degani bir yuz ellikta misol bo'ladi kamida bir yuz ellikta misolni ishlab ko'rsataman bu degani har bir mana shu ellik birinchi mavzuga oid xullas hamma mavzuga oid misollar albatta ishlab ishlab chiqamiz bu kamida bir yuz ellikta avvalasi undan ham anchagina ko'proq ishlab chiqamiz keyingi darsda ko'rishguncha